hammamiz so'raymiz. Shifoi komil ata etib, bu yil og'aynilari bilan Qo'chqarni Nodir yetaklab, orqasidan oshnalari Navro'zga kelsin. Amin. Alloh. O'zi qara. Agar ma'qul ko'rsalaring, menga oqsoqollar kelib aytayapti. Hozir bitta omin qilsak tag'in, kim muzikani davom ettirsak. Nima deysizlar? Ergash hoji. Mayli. Ergash hoji. Domilla. Ha. Mana shu Nodir dedingiz-ku. Ha. Nodir ukamiz uchun hech kim ergasham gapirmaydi. Ha, yo'q. Hop. Hamma mana shu el bitta o'ynaydi. Bo'ldi. Nodirni shifoi komil so'rab Allohdan o'ynaymiz dedi. Men qo'shilaman. Mana azlar mana shu yigit kelib otasiga duo so'rayapti. Botir ukamizga ham Allohim sinov berdi. Keling bir duo qilaylik. Keyingi Navro'zda Botir ukamiz ham ilohomin shu bayramga chiroylik bo'lib kelib, o'zi bilan birga non ko'tarib kelaman degan ekan. Non ulug' narsa. Non eng ihsonning kattasi. Keling shu xonadonda ham Alloh taolo rozi qilsin. Sog'lik bersin shu insonga. Dasturxoniga baraka bersin. Allohim o'zi hifzi himoyasida saqlasin. Amin. Allohu akbar. Hamma Nodir uchun. Mana qo'ylar taomda o'lim Nodir ukam sog' salomat bo'lsin. Hamma yurakdan o'ynab kulib. Lekin o'yin davom etadi. Normami? O'yin ham davom etadi. Qo'shiq ham davom etadi. Ashir bor. Menga qara. Ashula bo'ladi. Millat. Ashula bo'ladi. Ashulaga navbat beraylik. Ha, ayting. Ha, qara. Ashir bor. Dasturxonning hurmati bilan. Dasturxonmi? Lekin borku. Boyaga lekin amalga oshmasa men ham norozi. Mana shu narsa qara. Bo'ladi. Nodir ukamiz Nodirjon borku. Hammamizni jigarimiz, jigarmanimiz. Bitta dasturxonni aytasiz, muzika Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şu günlerge yetkizganiga şükür. Mana şunday oturup bütün O'zbekiston desangiz ham bo'ladi. Galabotir to'pari o'tirib berganiga shukr, yedirib ichirganiga shukr. Yurib turganingizga, rizq ro'zingizga, chorvalaringizga, dehqonchiligingizga, kasb-koringizga, bog'irog'ingizga, dasturxoningizga, umringizga Alloh baraka xayr ato etsin. Yanagi Navro'zlarda hammangiz sog' salomat o'ynab kulib Türkiston yurishda Alloh nasibini ro'za aylasin. Shu Nodir ukani ko'p esladik. Nodir ukaning avlodi Xo'jamberdi bovaning arvohlari, Abdukarim bovaning arvohlari shuni qo'llab yanagi Navro'zda chovu o'ynab kelib, shu yerda bizlar bilan o'ynashga Alloh nasibini ro'za aylasin. Kim nima niyat qilsa Alloh niyatiga yetsin. Sog'lik, salomatlik bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musafo bo'lsin, prezidentimiz omon bo'lsin. Hammaga sog'lik. Amin. Allohu akbar. Mana shu Nodir ukamizni do'st, qadrdon, yori, birodar deb tushungan insonlar bor-ku. Mana shu elimizdagi kim ayoli, erkak hammasi o'ynashini taklif qilaman. Nodirjon ukam bor-ku. Bunday mana shunday hech qachon hech kim ona bo'lmasin. Hamma sog'likda, salomatda o'ynab kulib. Sog'lik deyman hammangizga, lekin bor-ku. Hamma o'ynasin. Mana shu Nodirda sog'ayib ketish uchun har kim
Qo'li sinib ketmaydi. Bir salgina qo'ldan kelgancha o'ynab. Qarang, bu el. Bu elga yolg'on aytib bo'lmaydi. Yoshlar bir ko'ringlar, mana yoshlar eshitib qo'yinglar. Ayniqsa sizlarga qarab aytaman. Nodir elga xizmat qilmaganda, Nodirda xarakteri yaxshi bo'lmaganda, el shu gapni aytamidi? Aytmaymidi? Mana el biladi. Nima kimsan, nimasan, ko'nglingda nima bor, qanday yigitsan el biladi. El ardoqlaydi, yaxshini ardoqlaydi. Yoshlarimizga qarata bir narsa aytmoqchiman. Mana Nodirni el olqishladimi? Olqishlash sizlarga ham ta'bir qilsin. Omon bo'linglar, shu gap aytmoqchi edim. Endi bu yog'i o'yin. Marhamat. Raqsaga chorloq qilamiz. Onajonlarim.